qorin churalari asoratlari. Churani joyiga kiritib bo'lmaslik, yallig'lanish, kaprastaz, qisilish. Kaprastaz asosan yoshi ulg'aygan odamlarda, aksariyat ayollarda sodir bo'ladi. Bunda odatda churaning o'zida ham butun qorin bo'ylab ham og'riq nisbatan kam bo'lgani holda chura bo'rtmasining hajmi kattalashadi. Keyinchalik qorinda og'riq paydo bo'ladi. Lohaslik va intoksikatsiya, kekirish, ko'ngil aynishi, qusish paydo bo'ladi. Churaning o'tkir yallig'lanishi. Churaning o'tkir yallig'lanishi kamroq uchraydi. Ichak devori sohasi churani yallig'lantiradigan manba hisoblanadi. Bunda churada ko'pincha gipogastral sohasida o'rtacha og'riq sezgilari, qorning chuqur joylashgan qismida to'liqliq hissi paydo bo'ladi. Qorin devori zonasi taranglashishi mumkin. Bunday yallig'lanishlarni davolash, ularning ichidagi narsani qorin bo'shlig'iga albatta repozitsiya qilish, keyin o'rinda yotish rejimini saqlash, ichak va qovoq funksiyasi ustida nazorat qilishdan iborat. Bunda churaning qisilishiga yo'l qo'ymaslik uchun churra holatini tez-tez nazorat qilib turish zarur. Odatda shundan keyin churra yallig'lanishi kamayib boradi va yo'qoladi. Churra qisilishi. Churra qisilishi odatda churra ichidagining churra darvozalarida yoki churra xaltachasi bo'yni og'zida yoki churra xaltachasidagi bitishmalar orasida to'satdan qisilib qolishidan iborat. Bundan churra ichidagi a'zolar tutmalarida qon ta'minoti, innervatsiyasi, trofikasi va oziqlanishning buzilishlari ro'y beradi. Churaning qisilishi sabablari turli tuman bo'lishi mumkin. Elastik qisilishda chura xaltachasiga o'tgan a'zolar tashqaridan bosiladi. Najas bilan qisilishda ichak ichidagi narsa ko'p miqdorda yig'ilib, chura xaltachasining to'lishini ancha oshiradi va shu tariqa chura xaltachasidagi bosimni kuchaytiradi. Buning oqibatida ichak tutilib qolishi vujudga keladi. Chura qisilishining klinik manzarasi. Har qanday chura qisilishining klassik klinik belgilari odatda 3 ta simptom hisoblanadi. Chura bo'rtmasi bo'lgan joyda yoki umuman qorinni to'satdan og'riq boshlanishi, chura bo'rtmasi hajmining tez kattalashuvi, churani to'g'rilash imkoniyatining birdagina yo'qolishi. Bu simptomlarning yuzaga chiqish darajasi har xil bo'ladi. Davolash. Churasi qisilgan bemorlarni davolashning birdan-bir to'g'ri usuli shoshilinch operatsiya. Qisilgan churani operatsiyasiz qo'lda to'g'rilashga urinish mumkin emas. Biroq operatsiya qilishga mutlaq muonili bilan hollar bundan mustasno. Joyga solinadigan churada ilgari to'g'rilanadigan churra to'g'rilmaydigan bo'lib qoladi. Biroq bunda og'riq ham bo'lmaydi. To'g'rilanmaydigan churalarning ko'p qismi hayotda orttirilgan bitishmalar borligi bilan bog'liq. To'g'rilanmaydigan churra simptomatikasi. To'g'rilanadigan churaningidan odatda yaqinroq ifodalangan dispeptik buzilishlar, qabziyatlar ko'p uchrab turadi. To'g'rilanmaydigan churra ko'pincha ichakning mexanik tutilib qolishi, bitib ketish, buralish, struktura, churra pardalarining yallig'lanishi va qisilishi bilan asoratlanadi.